assalomu alaykum ahli youtube ahli telegram kanalimiz obunachilari bugun daromad ishlash to'g'risida gaplashamiz va ishlagan daromadni chiqarib ko'rsatib o'tamiz hozir esa o'zimizni payer hamyonimizdamiz daromad chiqarishimiz uchun bir vaqtni o'zida hamyonni adresini kopiya qilib olaman Dogecoin kriptovalyutasini ishlab topamiz va ishlab topgan daromadni ham chiqarib ko'rsatib o'tamiz Dogecoin kriptovalyutasining narxini ham albatta ko'rib chiqamiz qancha miqdorda oshib borayotgan yoki qancha bo'layotganligini tekshirib ko'ramiz bu yerda обменнять bo'limi orqali hisoblab ko'rishimiz mumkin demak bu yerda narxini kuzatishimiz mumkin bir dogecoin nol nuqta nol to'qqiz sentni tashkil etar ekan bu yerda kuzatishimiz mumkin rubl qilib ham hisoblab ko'rish imkoniyati mavjud ya'ni bir dochcoin sakkiz rublu yetmish kopeykani tashkil etar ekan saytimizga o'tamiz instagram sxema tayyor endi siz avtomatik tarzda telefoningiz orqali kuniga besh dollardan yuz dollarga qadar daromad ishlab topish imkoniyatiga gə, egasiz barchasi telefonda bajariladi sizdan besh o'n daqiqa vaqtingiz talab etiladi ishlagan pullaringizni o'zingizni kart yoki humo kartalarga ham chiqarib olish imkoniyatlari mavjud darsligini sotib olib siz ham daromad ishlab toping saytimizga o'tib oldik saytimiz to'g'risida barcha biladi ya'ni har soatda bonus va o'yinlar o'ynab daromad ishlab topamiz qancha miqdorda daromad ishlab topish bu sizni darajangizga bog'liq darajangiz qancha oshib boradigan bo'lsa daromadingiz ham shunchalik tez ko'tarilib boradi darajani oshirish uchun albatta bu yerda games bo'limi bor ya'ni o'yinlari bor shu o'yinlarni o'ynab darajani tezda oshirib olish imkoniyatiga egasiz e viдра bo'limini tanlab o'tamiz va ishlagan daromadimizni chiqarib olamiz judayam ko'p foydalanuvchilar yuqori miqdorda ham daromadlar ishlab topmoqda va daromad chiqarib olgan natijalari mavjud daromad chiqarish eng kam miqdori esa bu o'n doje koindan boshlanadi birinchi bo'limga esa chiqarmoqchi bo'lgan manzil adresini yozamiz manzilni kopiya qilib olganmiz bu yerda ham o'sha chiqarib olgan bir qancha natijalarimiz pastki bo'limda ko'rsatib beriladi albatta daromad chiqarish vaqtida koshelyok manzilini to'g'ri yozgan bo'lishingiz kerak bo'lmasa boshqa hisoblarga o'tib ketishi mumkin yozamiz va keyingi bo'limga esa chiqarmoqchi bo'lgan miqdorni kiritishimiz kerak hisobimizda 58 sakkiz dogi bor va eng pastki bo'limdagi i am not a robot kapchasinin o'tib olamiz kapchada xatolik yuz berdi endi esa takroriy o'tish tugmasini bosib o'tamiz yana bir bor tekshirib ko'ramiz agar yana xatolik beradigan bo'lsa sahifani yangilab bu muammoni -mu hal qilishimiz mumkin demak muammo -mu hal bo'lmadi sahifani yangilaymiz sahifani yangilab barcha ma'lumotlarni qaytadan kiritib o'tdim endi esa bu yerdan qiladigan ishimiz quyidagi ishimiz qoldi vizrap tugmasini bosib o'tish bu yerda muvaffaqiyatli ravishda daromad chiqarishga qo'yilganlik to'g'risida ma'lumot taqdim etdi hozir esa sayfani avtomatik tarzda yangilaydi mana kuzatishimiz mumkin ya'ni biz besh dollar ellik yetti sent hisobimizga chiqarish uchun jo'natgan ekanmiz mana bu yerda ham ma'lumot ko'rsatildi bu yerda completed ya'ni hoziroq to'lab berilganligi to'g'risidagi ma'lumotni taqdim etmoqda completed hisobimizni kirib ham tekshirib ko'ramiz birozdan so'ngra va keyingi bo'limga o'tamiz va bu yerda barcha foydalanuvchilar chiqarib olayotgan natijalarni kuzatib ko'ramiz bu yerni bosamiz va payou bo'limini tanlab o'tamiz mana kuzatishingiz mumkin chiqarib olgan natijalar juda judayam yaxshi ikki yuz yigirma dollar chiqargani ham bor ekan mana kuzatishingiz mumkin bir dollar chiqarganlari ham bor yigirma to'rt bu sizni o'sha darajangiz oshgan sayin daromadni ko'p ishlab topishingizga bog'liq o'zimizni hammyonga kirib tekshirib ham ko'ramiz hamyonimizga kirdik bu yerda kuzatishimiz mumkin hozir daromad ellik oltiyu besh yuz dogekon hisobiga kelish jarayonida ekan bir, bir necha daqiqalardan so'ngra hisobimizga kelib qo'shiladi barchangizga yuqori daromad tilab qolaman keyingi videoroliklargaca sog' omon bo'ling